Oğlum, nemish qilyapsan? Texnik kiyimlaringni kiyib bo'lmadingmi? Mana keldim ana. Ana, men yerdan ishadigan ishlar bormi? Rahmat qizim, sovg'atlarni o'rab tayyorlab bo'ldim. Ana, bu sovg'atlarni kimga beramiz? Kichik bolalarning ko'nglini xush qilg'ili bormiz qizim. O'tgan yilqi 7 borgandek Darul Itamga boramdimiz ana. Shunda qizim, bu 7 Darul Itamga men bilib boramsiz. Hammanglarga assalomu alaykum. Va alaykum assalom Ali. Xush kelibsan. Ali, tezroq bo'l o'g'lim. Dadang bilan buvang hit namoziga berish uchun seni saqlayotidi. Bu so'g'atlar bek chiroyliqkan. Shundoq. Ali, tez bo'l. Hit namoziga kechib qolmayli yana. Ma'qul, mana keldim dada. Xayr xo'sh, yeri ko'rishayli. Tez bo'l qizim. İşimizni tugatayli. Dadang bilan buvang namozdan qaytib kelguncha biz Darul Itamga berib kelaylik. Assalomu alaykum. Hitinglarga muborak bo'lsin. Va alaykum assalom. Sizlarning hitinglarga muborak bo'lsin. Va alaykum assalom buva. Oyimingiz muborak bo'lsin. Sening oying muborak bo'lsin qizim. Hammamizning oyimi muborak bo'lsin. Endi yetliq so'g'at oldigan chaq keldi. Bu so'g'atlar sening emas aka. Anam bularni Darul Itamdagi bolalarga apirib yetliq berish uchun tayyorladi. Yo'q, bular yetliq so'g'at. Darul Itamning gapini qilmanglar. Bu so'g'atlar mening bo'lsin. Jannatdagi eng go'zal, eng esil yerning sana tava bo'lishini xohlamsan o'g'lim. Lekin bova, men u yerga qandoq boraman? Faqir miskinlar bilan yetim yesirlarning ko'nglini xo'shal qilsang, bora olaysan. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom o'zaro yaqin o'tinglar, o'zaro yordamlashinglar degan. Buni unutmayli bolalarım. Men texi kichik sadig'ini kimga bersam bo'lganligini bilmayman bova. Uni qandoq beraman? Qandoqsiga bilmayman deysan Ali. Sen balog'atga yetay deb qolgan bir yigitsan, ishonchlik odamsan. Bu haqda Qur'oni Karimda mundaq oyat bor. Bismillahirrohmanirrohim. Yas'alunaka madha yunfiqun. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل. Ali, Darul Itamga biz bilan birga boramsan? Yetim bolalarni yo'qlab kelayli. Allah xolisa cho'qim boraman. Allah sendan rozi bo'lsin bolam. Endi payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomning hayot hikoyasining davomini aytib beray. Dada, agar ruxsat qilsangiz, biz birlikda o'tirib anglasak qanday? Albatta bo'ladi. Qani kelinglar. Bismillahirrahmanirrahim. Bolarim, o'tganda vaqalikning qayeriga kelgan edik? Abu Sufyanning musulmon bo'lgan yeriga kelgan edik. Yo'q, musulmonlar qo'shinining Makkaga qarab yo'lga chiqqan yeriga kelgan edik. Har ishkinglar to'g'ri aytdinglar bolarim. Kun sari kuchlanayotgan musulmonlar qo'shini Makkaga yetib keldi. İslam qo'shini Makkaga kirdi. Tez kaçaylı. Ulan bizni öldürdü. Mümkünlerini göremiz emdi. Tez kaçaylı. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira. Velhamdülillahi. Ular Makkaga kirib kelganda payg'ambar alayhissalom Fatih surasini o'qiyotdi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina. ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Resulullah mundaq deydi. Abu Sufyanning uyida panohlangan kishi bexatar. Hakim ibn Hizamning uyida panohlangan kishi bexatar. Qur'onni tashlagan kishi bexatar. O'z uyida ishigini yetib o'ltirgan kishi bexatardir. Ana u kelyotdi. U gapib turdi.
Hech qandaq ishni majbur ochmadi. Xalqning ishigini ochmay turib ularning ko'nglini oldi. Uning g'alabasi insonlarning ko'nglini uftalag'anligidir. Biz nodonlikda qaptimiz Abu Sufyan. Ey hindi, biz bilmabdimiz. Jaholatning qorong'uligida ko'zimiz haqiqatni ko'rolmabdi. Biz hech qanday foyda ziyon yetkazolmaydigan butlarni iloh debdimiz. بسم الله الرحمن الرحيم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. Shunda qilib Allohning yordami keldi. Makka fatih qilindi. Makkaliklar islomga qilgan dushmanligi tufayli qanday jazolanadiganligini kutib turardi. Payg'ambar alayhissalom ulardan mundoq so'radi: "Ey Qurayshliklar, sizlarga nima qildim? Mushu topda nima o'ylayapsizlar?" Mushriklar mundoq javob berdi: "Yo'q, sen bizga hech nima qilmading. Sen hurmatga loyiq bir qarindishimizdirsan. Qarindishimizning o'g'lisan." Payg'ambar alayhissalom ularga javoban mundoq dedi: Yusuf alayhissalom bir tuqqan qarindoshlariga degandek, men sizlarga deymanki, sizlarga hozir jazo yo'q. Alloh sizlarni afv qilsin. Allah rahim shafqat qilguvchilarning eng shafqatligidir. Yenimga kelsanglar bo'ladi. Hammanglarni afv qildim. Hijratning 10-yili haj mezgilida payg'ambarimiz Arafat teg'iga chiqib, insonlarga xitob qildi. Vidolashish xutbasi deb atalgan bu xutbada payg'ambarimiz mundoq dedi: "Ey insonlar, so'zimni diqqat bilan anglanglar. Balkim bundan keyin sizlar bilan qayta yuz ko'rishalmasligim mumkin. Ey insonlar, bu oy, bu kun qandoq muqaddas bo'lsa, sizlarning mol-mulkinglar, jininglarmi shundoq muqaddasdir. Buningga chiqilish haromdir. Unutmanglarki, kelgusida Rabbinglarning huzurida hisob berisizlar. Nima ishlarni qilganliginglardan mas'uliyatga tortilasizlar. Boshqalarning omonatini olgan kishi omonatni yaxshi saqlab egasiga qaytarib bersin. Sizlarga ishinib omonat qo'ygan kishiga xiyonat qilmanglar. Boshqalarga zulm qilmanglar. O'zingizlarga zulm qilinishiga yo'l qo'ymanglar. Ey musulmonlar, so'zimni ko'ngil qo'yib anglanglar. Musulmon musulmonning qarindoshidir. Islomga ishonganlar o'zaro qarindoshdir. Qarindishinglar o'zi rozi bo'lib bergan mol haloldir. Allohga isyon qilib, gunoh ishlab, o'z qo'linglar bilan o'zingizlarga zulm qilmanglar. Payg'ambar alayhissalom Arafat teg'ida bir oz turdi. Namoz shamdan keyin eng oxirida vahiy qilingan oyatni o'qidi. Bugun sizlarning dininglarni butun qildim. Sizlarga bergan ne'matimni tamomladim. Islom dinini sizlarning dininglar bo'lishga tanladim. Ömer raziyallohu anhu bu oyatni anglab yig'lab ketdi. Andishi bilan kutgan kun kelgan edi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom Hijriyaning 11-yili Rabiul Avval oyining 12-kuni dushanba
63 yaşida vafot bo'ldi. Bu xabarni anglagan shahar xalqi tavrab ketdi. Rasulullohning vafot bo'lganligiga hech kimning ishongisi kelmaydi. Shahar xuddi kech qorong'uligiga cho'mgandek bo'ldi. Demasimi, islomning tabliğchisi bo'lgan zot olamdan o'tgan tursa, ular qandoqmi bundoq hissiyotga kelmay tura olsin. Shu asnoda Abu Bakr xaloyiqning oldiga chiqib mundoq dedi: "Ey insonlar, kim Allohga iymon etgan bo'lsa, bilsinki, Alloh o'lmaydi. U mangu hayot. Kim Muhammad alayhissalomga iymon etgan bo'lsa, bilsinki, u bir bandadir. Har bandiga o'xshash, uni o'limning ta'mini dedi." Rasululloh alayhissalom Masjid-i Nabaviyning yonidagi uyiga dafn qilindi. Payg'ambar alayhissalom bu dunyodan ketgan bo'lsa-mu, islom tarqalganligi yerda musulmonlarning qalb to'rida davomli yashab keldi va qiyomatgacha yashaydi. Ko'ryapsizlar, har kuni azon o'qiladi. Musulmonlarni birlashishga chaqirdi. Islomning chaqiriqi, Payg'ambar alayhissalomning chaqiriqi tillarda daston bo'lib o'qilib turadi. Bu qiyomatgacha mushundoq davomlashadi inshaalloh. Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu. Bova, Payg'ambar alayhissalomning hayot hikoyasi tugdimi? Shundoq qizim, payg'ambarimizning hayot hikoyasi shuning bilan tugadi. Lekin payg'ambarimizning chaqiriqi, ta'limotlari qiyomatgacha yashaydi. Payg'ambar alayhissalomning butkul hayoti sabr, toqat, g'ayrat, shijoat va insonlarga qarata sevgi, muhabbat bilan to'lgan. İnsan ko'zi bilan qaraydigan, u ib kelgan islomni to'nigan har qanday inson buni ko'ra oladi. Payg'ambar alayhissalom islomni tabliğ qilish vazifasini loyiqda o'rindadi. Bolarim, payg'ambarimizning hayotidan xabardor bo'ldinglar. Bundan keyingi vazifanglar islomning chaqiriqini har kishiga yetkazish bo'lsin. Bu butkul musulmonlar uchun nihoyat muhim bo'lgan bir vazifadir, bolarim. Kallamga shundoq yaxshi bir fikr keldi. Qanday fikr keldi? Yaqinda bilasan. Lekin sen yordam qilmasang bo'lmaydi, Juma aka. Men yordam qilamdi? Albatta, bizmi boshqalarga islomni tushundiramiz. Islomni bizdan anlaganlar uni texmo yaxshi tushunish kerak. Mana men tayyor Fatima. Bizga deydigan boshqa gapinglar bormi? Bo'lmasa biz ishimizga mangayli. Allohga omonat bo'linglar, bolarim. Xayri xo'sh. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuh.